Mani uchun tuzalishi kerak. Jigar seryoz kasallik bilan necha yildan beri davolanib kelyapti. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. Bizning bir akamiz, birodarimiz, bizning vatandoshimiz jigar sirrozi kasali bilan og'rimoqda. Hozirda ahvoli og'ir. Shifokorlar zudlik bilan Hindistonga yuborish kerak deyishyapti, ammo oilasining bunga qurbi yetmayapti. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Biz 10 kundan beri больница da yotyapmiz. O'g'lim jigar seryoz kasallik bilan necha yildan beri davolanib kelyapti. Shu yil boshqacha nima bo'ldi, qoni shishib ketdi. Oyog'ida shishish bor. Imkoniyatimiz yo'q. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, bizga yordam beringlar. Mani bitta o'g'lim bor, uchta bolasi bor. Bu tuzalishi kerak. Mani uchun tuzalishi kerak. Man u bir nima bo'lsa, man ham o'laman. Doktorlar Hindistonga olib borish kerak deb nima qildi. Shunga pul kerak bizga. Agar imkoniyatlaringiz bo'lsa, bizga yordam beringlar. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bir 10 kundan beri shu Meridian klinikasida davolanyapman. Jigar sirrozi uchinchi bosqich. Shu Hindistonga olib borib, jigarni almashtirish kerak deyishyapti. O'shanga shu mablag' tomonlama sal imkoniyat yetmayapti bizda. O'shanga imkoningiz bo'lsa, shu yordam berishlaringizni so'rayman. Barchadan Alloh rozi bo'lsin. Ko'rinib turgan kartalar Shohruz akamizning o'zining nomida. Iloji boricha yordam qo'lini cho'zing, duo qiling, yaqinlaringizga yetkazing.